Rolikimiz Erkabulan To'xtar, Oktagon Liga jangchisi qozog'istonlik va shuningdek Saturn o'zbekistonlik ilk jangini o'tkazgan. Shular haqida bo'ladi videoroliklarimiz. Негізі өзбектер бар ғой, қатты төбелескісі келеді менімен. Сендер көрмейсіңдер ғой. Мына екі қотырдан басқа вызов тастап жатқандар бар ғой көп. Мен көремін ғой, мені отмечать етеді. Кіріп қараймын мен. Неше түрлі, короче, неше түрлі қотырларды көремін ғой. Бәрі өзбек еще. Неге, түсінбеймін. Мен өзбектерге не істеп қойдым, қандай зияным тиіп кетті оларға? Бәрі төбелескісі келеді. Иә, мен сені шақырамын, үйтем, бүйтем, қырам, жоям. Бір жерде қораға тұрып алады да, жібереді. Енді әңгіме, нервің ауырады бір жағынан, бір жағынан күлкің келеді, бір жағынан түсінбеймін не. Lekin barcha aziz tomoshabinlar, siz Odinayev kanalidasiz. Kanalimda ko'rib turganimdan xursandman. Albatta, videorolik boshida va oxirida, o'rtasida so'raymiz doim bittadan layk, bittadan chiroyli kommentariy yozib qoldirishlaringni so'rab qolamiz. Bu esa bizga ommaga chiqarishlikka, videoroliklarimizni ko'tarilishiga ancha yordam beradi. Shuningdek, bugungi videorolikimiz Erkabulan To'xtar, Oktagon Liga jangchisi qozog'istonlik va shuningdek Saturn o'zbekistonlik ilk jangini o'tkazgan. Shular haqida bo'ladi videoroliklarimiz. O'zinglar bilasizlar, Oktagon Ligada jang bo'lib o'tdi. Kamil Karate va Erkabulan To'xtar. Kamil Karateni mag'lubiyatga uchratib, chempionat bo'lgan Erkabulan To'xtar hozirgi paytda Odilxon bilan jang qilishligi aniqlanib turibdi. Lekin shunday bo'lsa-da, Saturn ilk jangini o'tkazib, mag'lubiyatga uchramadi va g'alaba bilan qaytganligi uchun bu ancha ko'tarildim dedi. Men qaysidir ma'noda bilmadim. Har qanaqa videoroliklar qilib, Erkabulan bilan jang qilaman deb jang berdi degan videoroliklar tarqalgan. Ko'pchiliklar albatta Instagram, TikTok, YouTube'larda ko'rgan bo'lsanglar kerak. Shuningdek, прямой efirni ham qo'yib o'taman. Прямой efirni Erkabulan To'xtardi. Прямой efirda aytgan: "Men o'zbeklarga nima qildim? Men Kamil Karate bilan jang qildim. Nimaga bularni hammasi menga вызов tashlaydi? Meni jangim Odilxon bilan bo'lishi kerak emasmi? Men Oktagon Liga kim bilan jang qo'ysa, o'sha bilan urushaman" degan gaplar bo'lib o'tgan. Shu videorolik davomida qo'yib o'taman albatta. Aziz obunachilar, sizlardan esa bittadan layk va kommentariy yozishlaringizni so'rab qolamiz. Bo'lmasa videoni ko'rishlik. Erkabulan To'xtar, nimaga vahima qilyapsan? Axir men endi keldim-ku. Bu debyutim. San undan ko'ra shuncha qiyinchiliklardan keyin erishgan kamaringdan zavq ol. Esdalik uchun rasmlarga tush, videolar qil. U kamar sanda qisqa muddat bo'ladi. Shu so'zlarimni yodingda tut. Bu kamar sanda qisqa muddat bo'ladi. Men senga shunchalar raqobat ko'rsataman. Bu raqobat kitoblarga yozilib, tushlaringga kirib chiqadi. Bu so'zlarimni esingda tutgin. Men Сүмелекке видеообращение жасап, осылардың уровеніне түскім келіп тұрған жоқ, бірақ мынау соңғы видеообращение болсын. Алдында Алматыға келді, турнирға келді, мені көрді, ассалаумағалейкум деп амандасты, күлді бетіме. Сол кезде айтуға болады да, менен қорықпай, без төбелесейік, давай, саған вызов тастағым келіп тұр. Бірақ ондай айтпайды да, жетіп алады да, елдеріне сөйтеді да, джентраның артына отырып алады, китайский очки киіп алып, вызов тастағыш. Айтқың келе ма, бетіме айт. Бұдан кейін де көрсеміз біз. Сол кезде кел да, бетіме айтшы, мықты болсаң. Бірақ просьба саған. Одан кейін мен мына жақта кастингқа келдім, Гонконгта кастингта жүрмін мен. Сен одан да Алла Тағаладан тіле. Ей, Еркебұлан, осы Алла Тағалам кастингтан өтіп кетіп, мировой уровеньға өтіп кетсе екен, біз соның балағына жабысып, біз де мировой уровеньға өтсек екен. Өйткені сендердің орындарың мына менің балағымда. Мен жұмыс істеймін бұл жерде. Сендер балаққа жабысасыңдар, көтке қыстырылған боқ құсап, сөйтіп өмір сүресіңдер. Сендер орындарың біліп жүріңдер. Саған бой беремін мен, анаған да бой беремін, саған да беремін. Сен Камилді өтіп ал бірінші. Сен Камилден ұтылып қалғансың, маған ұтылып қалғансың. Мен Камилді да, сені де ұтып алғанмын. Сондықтан Камилді өтіп ал, дайындал, мықты болып келші маған, дайындықпен келші. Өйткені қазір шығатын болсаң, сен ит болып таяқ жейсің 100%. Деңгейіңді өсір, кішкене кругозорыңды өсір, мынандай жерлерде жүр, джентраның айналасынан шық, салоннан шық, кішкене деңгейіңді өсіріп келші маған. Спорт жағынан болсын, ми жағынан болсын, барлық жағынан деңгейіңді өсіріп, сенімен төбелесуге ұялмай.